Kuyma otlar, mana illih mi? Xo'rochim otdan barakat topdi. Mana. Xudodan barakat topdi. Bali, ana. Xo'rochim uyma otdan 50 ming dollarga mana Zohid boy oldi. Shiralboy Spartak. Shiralboy Spartakini 3 4 mana 5 ta. 50 ming mana sonab oldi. Rozimisiz sizlarga? Rozimisiz? Mana bu yerda muhtam jon mana bu yerda. Hamma mulla bo'lmoq ikkalari hammasi mana. Biriga 10 bersin. Onu da 100 bersin Shohjonni. Aytin mulla bo'l. Parvardigor mana shu akamiz sotdi. Akamizni ham pullari o'zining fayzli barokatli qilib, Zohid akamizga ham mana shu elimizda, yurtimiz farzandiga otdan qulishligini o'zining nasib ro'zaylagin. Nasib bo'lsa Zohid akamiz, farzandli bo'lsa farzand to'yiga mana shu ot chovdirib, o'ynab kiraversin. Assalomu alaykum. Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatik. Ana, ana og'a